Assalomu alaykum. Mana hozir sizlar bilan ko'rib turgan videoyingizda bu oynani ko'rib turibsizlar. Mana hozir nechta svetodiodli lenta bilan yig'ilgan bu hozirgi paytda qo'llanayotgan o'sha zamonaviy joylarda ishlatilayotgan yangicha bir ko'rinishdagi varianti. Xo'p, bu oynada orqa chetiga led terilganligi xuddi ramkaga o'xshab yonib turadi. Mana hozir chiroqni o'chiraman. Hozir ko'rasizlar qorong'ida qanaqa turadi. Mana ko'rasizlar qorong'ida ham o'ziga yarasha bir boshqacha bir estetik vid berib turibdi. Xo'p, men bu videoni shu narsaga bugun tayyorlamoqchiman. Shu narsaga bag'ishlamoqchiman bu videoni. Bunaqa oynani qanaqa qilib shu holatga keltirsa bo'ladi. Bu ko'rib turganingiz oddiy oyna. Bunga chetiga lentani alohida qo'lda qilingan. Chetida yorib turgan lenta bu qo'lda yig'ilgan varianti. Xo'p. Demak, bu yerda mana ko'rib turibsizlar alohida bir oq simga yopilgan. Sim orqali mana shunday kelib, orqasida mana cheti tarqalyapti. Hozir men bu oynani yechib ko'rsataman. Orqasida qanaqa turgan holati nimaligini. Faqat bu yerda videoni o'zim olayotganligim uchun kamerani ushlashda ozgina noqulaylik kelib chiqsa mumkin. Buni faqat oldindan aytaman. Hoppa. Mana tak oynani yechib oldik. Orqa tarafi ko'rib turibsizlar. Mana faqat oynani bir qo'lda ushlab turish ozgina noqulaylik tug'diryapti. Tak, mana ko'rib oldinglar. Bunchalik seriozli narsa emas buni orqasida. Hozir oynani qotirib olaylik. Hozir bir daqiqa. Sizda yig'ilishi mumkin bu lentalarni bir qancha variantlari bor. Bu hozir qo'yganim 12 voltda yonadi. 12 volt stabilni 12 voltda yonadi. Keyin bu yana boshqa oynalarda ham olinganlari bor. Videoni boshqa oynalarda ham ko'rsatishga harakat qilaman. U boshqa oynada qo'yilgan, boshqa joyda qo'yilgan oynalar u boshqacha o'ziga yarasha rangda turadi. Hozir mana nimaga o'chib qoldi? O'chganini ko'rdinglar. Bu yerda harakatga yonadigan datchik bor. Harakat bo'lgan paytda mana koridordan kimdir o'tsa, shunda oyna yonadi. Datchikki mana. Mana bu ko'rinishda datchik. Mana Xitoy datchik mana. Mana ko'rib tursizlar, o'zi avtomatik yondi. Aytmoqchi bo'lgan narsa nima bo'ldi? Endi bo'lsa, datchik qo'yish kerak degani emas, bu endi prosta harakat bo'lgan paytda yoqilishi uchun va elektr energiyasini ekonom qilish uchun qo'yilgan varianti. Buni o'rniga sizlar svet oddiy svet включателga parallelni ulab qo'ysanglar ham bo'ladi yoki har doim yorib turadigan holatda ulab qo'ysanglar ham bo'ladi. Keyin yana bitta narsani aytib o'tish kerak. 12 voltli svetodiodli lampa 12 voltga ulagan paytda 1 ampergacha tok yeydi. Unaqa katta amper yemaydi demoqchiman. Bunaqa narsani kichkinaroq akkumulyatorlar ulasa ham bo'ladi. Katta energiya yemaydi, lekin effekti mana ko'rib turibsizlar, o'ziga yarasha yaxshi effekti yoritib bera oladi. Hozir videoni to'xtataman. Keyingi videolarimizni mana shu boshqa oynalarda davom ettiramiz, xudo xolisa. Rangida farq bor. Ko'k rangda, chunki bu yerda kafellan rangi ko'k bo'lganligi uchun svetodiodlarimiz ham ko'k rangli tanlangan, lekin qolgan hamma narsalar o'zgarishsiz qolgan. Lenta o'sha lenta 12 voltli ishlaydi bu ham. Faqat farqi shu ko'k rang yonadi. Mana yonidan ko'ramiz. Tochkali svetodiodlar. Bu yerda o'ziga yarasha vid beryapti. Boshqacha bir chiroyli ko'rinish beradi. Bu narsa bu yerda hammomda qo'llanilgan. Mana ko'rib turibsizlar orqasida vanna ko'rinyapti. Mana tepasidan simi chiqib ketgan. Buni simi borib включатель svetda tortilgan. Mana simi 12 volt ishlayapti. Blok pitaniyasi plastik orqasida turibdi. Sveti yoqqanda parallelni yoqiladi bu ham. Hozir bunaqa ko'rinishda yana bitta joyda bor.
Ben hasta günü kurstama. Aynen. Bu da televizörde yani kuddu şu iş kılınca. Lekin bu da sal başkaçı. Lekin bu hakkı da yani fazla yani tohtaranız. Bunu hoş kurtturganımız. Aynen bu tam. Bu da hemen aslında yanından çıkıp ketu attı. Bu da fakat çırağı gelmez. Karupki ketu attı. Ayet mahçı bugün derse sımını karupkadan hem tartışıp hem bir tavar yani de var. Bu da karupkadan tart geldiğinizde fıkı çatırdan tartı bürümüştü. Sımdan tartı bürümezden durup. Doğrudan doğru karupkadan tartıp koyulsa bir hem bir variyant boladı böyleyim. Ama bana kurturgen dedi ki bu da İşxonadagi rangda o'sha svetodioddan qo'yilgan tochkali svetodiod 12 voltli. Endi buni men chiroqni yoqqanda birga yoniladigan qilganman. Buni boshqacha variantlari ham ko'p. Harakat bo'lgan paytda yonadigan qilish mumkin. Ili yorug'li qorong'i bo'lgan paytda yonadigan qilish mumkin. Misol uchun deylik, mana bu yerda vanna ko'rib turibsizlar, chiroqni o'chiraman va havo tortadiganini yoqaman. Mana ko'rib turganingizdek, havo tortadigan yoqqan paytda osvещение bu ham bir vanna tagida hozir masalan ko'rsataman qanaqa nima bo'lganini. Ko'rib turibsizlar. Endi bu ham bir o'ziga yarasha dizayn beradi, nima deydi, interyer dizayn deydi mi? Endi nega men ko'rsatyapman, bu ham kimlargadir yordam tegib qolishi mumkin yoki shunga o'xshagan bir fantaziyalarni yaratilishiga sabab bo'lib qoladi deb o'ylayman. Xo'p, demak bu yerda tushuntirdim. Xo'p, bu yerda buni bu yerda havo tortadigan, bunisi bunisi общий. Так. Ben hazırlayayım. Yeni bitti. Video kurtulmak Hop. Televizör. Tak. Bana kurtulmak Bu da ne biçim renk? Shunaqa rangli svetodiod bo'ladimi deb o'ylashingiz mumkin. Aynan shunaqa rangli svetodiod bo'lmaydi. Buni svetodiod rangi o'zini spetsialniy pulti bor. Shu pult orqali kerakli rang tanlanadi. Mana bu yerda sariq, ko'k, qizil, misolchi. Deylik, qizil rangni qo'ymoqchimiz. Bunaqasi shular ekan. Mana bu yerda datchik bor. Mana Hozir bu yerda televizorimizning orqasi mana qizil rang bo'ldi. Ey mana bu yerda rangga kerakli rangni tanlash, rangni kuchaytirish, kamaytirish imkoniyatlari ham bor bu pult orqali. Ha, bu yerda svetovoy mana sal kamaytiramiz. Так. Bu narsa endi nima uchun kerak? Ko'pincha katta televizorlarda kino ko'rgan paytda seziladi. Ko'zni tezroq charchatib qo'yishi mumkin. Shuning uchun orqasiga podsvetka qilganingizda ham bu yerda ko'zga bir yoqimli, stabilniy yorug'lik bo'lib turadi. Ham bu yerda kadrlarda tez yorug' kadrlar, qorong'i kadrlarni ko'rayotgan paytingizda, misol uchun qorong'ida kechqurun qorong'ida kino ko'rayotganingizda ko'zingizni ortib qo'ymaslik uchun bu yordam beradi bunaqa narsa. Tak. Bu yerda qo'yilgan lentamiz RGB deyiladi. Ya'ni R qizil, G green,
B ise blue, kok renk yani kızıl, yeşil, kok degen renk var. Şu kızıl ikide şu üçte renk orkali oza avtomatik birbirine almıştırıp oza renk terli berada. Ha bunu ozunu endi yığışı kere diyen bozuk. Bu da hazır endi yığılış videosunu korsatmayı ben deyken kanaka yığılış mümkünlüğü ne mesela korsama. Bu da bana kontrolleri var ozunu. Spesiyalni kontroller bor. Mana shu kontroller yordamida pultdan turib boshqarib, kerakli temperaturadagi ranglarni qo'yib olsa bo'ladi. Endi yana bitimni qo'shimcha narsa sifatida mana ko'rib turibdi, 100 bsm chiqib turibdi. 100 bsm nimaga degan savol bo'lishi mumkin. O'zimda kontroller ichidan 100 bsm chiqmaydi. Men bu 100 bsm ni o'zim chiqarganman. 100 bsm bu yerda men o'ziga 100 bpm pitani ulagan paytingizda yoqib yoqqaningizda boshqacha temperatura, o'chirganingizda boshqacha temperatura qilishingiz mumkin. Misol uchun deylik, men hozir televizorimiz o'chuq holatda turibdi. O'chuq holatda harorat bo'lishi mumkin, misol uchun. Yoqqan paytingizda yarki rang bo'lishi mumkin yoki o'chirib qo'ygan paytingizda buni ham birga o'chadigan qilishingiz mumkin. Endi men bu yerda hozir buni yoqib qo'yganman, chunki bu yerda 12 voltli RGB nima katta tok yemaydi. Aytgancha yana bitta narsani ko'rsatishim kerak. Bu yerda mana blok pitaniyasi turibdi, mana blok pitaniya. Bu alohida tortilgan lenta uchun alohida blok pitaniya, televizor uchun alohida blok pitaniya. Mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Agar kimdadir yana yangiliklar bo'lsa, yozinglar, video rolik tayyorlanglar. Biz o'zaro bir-birimiz bilan fikr maslahatlarimizni almashaylik. Agar videolarimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like, rahmat bosinglar. Xayr, salomat bo'linglar. Men hozir bu yerda yana bitta narsani tushuntirib o'tishim kerak, shuni as xayolimdan ko'taribdi. Men hozir ko'rib turgansizlar, bu yerda yashil rang ko'rib turibsizlar. Lekin bu yerda agar misol uchun svetni uzilish bo'lib qoladigan bo'lsa, bu rangdan chiqib ketib qoladi. O'zi kontroller qonun qoidasi bo'yicha svet kelib ketgan taqdirda ham qo'ygan nastroykangiz bo'yicha turish kerak. No, lekin bu yerda bitta kamchilik o'tib turing, men hozir videorolik olay. Bu yerda buni bitta kamchiligi bor, shuni sizlar hisobga olishinglarni xohlardim. Men sizlarga hozir ko'rsataman buni. Bu yerda e'tibor beringlar. Mana hozir svetda agar sug'raman, mana o'chdi misol uchun. Mana qo'ydim. Mana sizlar hozir ko'ryapsizlar, sveti muzikaga aylanib qoldi. Bu notabiiy holat, nostandartli holat. Bu defekt hisoblanadi. Men bu yerda oldin boshqa kontroller bilan ishlatganman. Unda saqrayn qilib qolardi. Svet kelib ketgan taqdirda ham bunaqa ranglar o'zgarib, sveti muzikaga aylanib qolmasdi. Mana hozir bitta rang svetni tanlab qo'yay. Mana. Xo'p. Men agar yana bitta shuni maslahat bermoqchi edimki, men shuni maslahat bermoqchi edimki, agar sizlar ham shunaqa televizorda shu narsani qo'llamoqchi bo'lsangiz, kontroller o'tgan paytda magazinni o'zi tekshirib olinglar iloji bo'lsa. Shu svet ulagan paytda nastroyka qo'yinglar, bitta rangga qo'yinglar, uzib qaytadan ulab ko'ringlar. U kontroller eslab qolish kerak. U anaqasi funksiyasida bor shu narsa. Lekin men qo'yganimda negadir bunaqa funksiya chiqmadi. Bu defekt hisoblanadi. Bu anaqa yoki brak deydimi, shunaqa narsa. Keyin yana bitta narsa bor, HSdan chiqibdi. Bu yerda svetodiod bilan yoritayotgan paytda biz xona kattagina xona. Bu yerda kechqurun svetlar o'chirilgan paytda qorong'ida yo'lingiz topolmay yurgan paytingizda kak svetilnik vazifasini ham bajarishi mumkin. Bu yerda qorong'ida olingan rasmini ham sizlarga ko'rsataman. Xudo xohlasa o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasizlar. Xonaga o'ziga yarasha interyer dizayn bahs etadi.